Men himoyaga o'taman. Men old tomonda turaman. U yerga, bu yerga. Buncha tez. Uni men hal qilaman. U judayam tez yuguryapti. Uzat, Asan, uzat. Urolmaysan. Zo'r o'ynading, Frank. Asan, sen ham doimgidek chuqursan. Torpedalar ularni nima kutayotganini bilishmayapti. Ha, ko'klarni o'z raketasi bor. Fiu! Ha, aytma, rahmat. Voy, juda qiyin bo'ldi lekin. To'g'ri, men ham g'izilladim o'zim. Huh. Yaxshi, lekin mashg'ulotimiz hali tugamadi. Keyingi mashq joyiga tayyorlaninglar. Nima? O, yo'q. Hamma diqqat qilsin, sohilga yo'l olamiz. Qo'y, cho'milish kiyimlarimni olaman. Frank, kelyapsanmi? To'lqinlar bilan mashq qilishni xohlaysanmi? Nima, dengizda futbol o'ynaymizmi? Men cho'milishga boramiz deb o'ylabman. Shunday, to'lqinlarda o'ynash. Shunchaki to'lqin bo'ylab o'ynash, to'p ham kerak emas. Tushundim. Men shunda uyga kirib kiyimimni olib chiqaman. Shu yerda bo'linglar. Men borolmayman, kichik ajdar. Men haligi tugatishim kerak bo'lgan ishlarim bor. Albatta, mayli, tushunaman. Afsus, muzqaymoq mendan demoqchi edim. Oxirgi g'alabamizni nishonlamoqchi edim. Mazali muzdekkina muzqaymoqlar bilan mazali bo'lardi-da. Muzqaymoq issiqda. Yaxshi, sen yutding. Boraman. Ey! Ayol, kattaga o'ynaymiz. Uf, ajoyib. Qumli shampun uchun rahmat sizlarga. Suzishga kelmayapmizmi? Hozir emas. Jeremi bilan biroz o'tirmoqchiman.